Bir podshoh bo'lib, uning adilligi va mamlakatni boshqarishga ustaligi, har qanday vaziyatdan to'g'ri foydalanishni bilgani uchun yurti obod, xalqi tinch va to'q ekan. Hech kim birovning moliga tegmas, hatto uylar ham qulfsiz ekan. Kunlardan bir kun shu joyda ham o'g'riliklar sodir bo'la boshlabdi. Podshoh avval ishonmadi. Lekin bu mishmishlar rostligini bilib, noyiblarni chorlab, tezlik bilan bu ishni tagiga yetishni, qanday yo'l bilan bo'lsa ham bu o'g'riliklar ildiz otmay turib, o'g'rini qo'lga olishlikni buyuribdi. Podshoh odamlari o'g'rini tutishibdi va shoh huzuriga olib kelishibdi. Podshoh ko'rsaki, o'g'ri bir xushsurat, abjir yigit emish. Podshoh hayron bo'libdi. Ey yigit, men shu yurtni shohi, ya'ni otasiman. Shu yurtdagi xalq mening farzandim deb gap. Nahot sen o'g'ri bo'lsang. Isming nima? Seni o'g'ri bo'lishga nima majbur etdi? To'rt muchaling sog'. Mehnatga layoqatlisan. Halol mehnat noni shirin bo'lishligini bilmaysanmi? O'g'ri debdi. Ey shohim, mening ismim Qattol. Haqiqatdan ham o'g'riman. Xizmatchilaringiz meni o'g'rilik ustida ushlashdi. Bu ishdan tonishga iloj yo'q. Podshoh debdi. Bolam, o'g'rilik qilishga, birov haqqiga xiyonat qilishga Allohdan qo'rqmadingmi? Bu dunyo omonat-ku. Alloh nazrida 5ta eng buyuk gunoh bor. Ulardan biri o'g'rilik. Ya'ni birov haqqiga xiyonat qilish. Ikkinchisi baxillik. Uchinchisi munofiqlik. To'rtinchisi riyokorlik. Va beshinchisi yolg'onchilikdir. Bu alomatlar kimda mukammal bo'lsa, vaqtida insofga kelmasa, jannat hidi shu insonga harom deyilmaganmi? Nahot o'zingga shuncha zulm qilsang. Men shu yelning shohi, xalqim tinchligiga mas'uldirman. Bu ishing mamlakatimda ildiz otib ketmasligi uchun o'zimga qancha og'ir bo'lsa ham seni o'limga hukm etaman. Toki hammaga ibrat bo'lsin. Shayxul Islom, senga 10 kun nima harom, nima halol ekanligi to'g'risida dars bersin. Toki tiling va diling Alloh oldida astoydil tavbaga kelsin. Seni do'zaxda kuyishingni ham istamayman. Shoh jarchilarga amr qilibdi. Jar chaqiring. O'g'rini men o'limga hukm etdim. Ijrosi 10 kundan keyin juma kuni amalga oshirilsin. Jarchilar ko'cha-ko'cha yurib bu amrni xalqqa yetkazishdi. Oradan 10 kun o'tib, dor tagiga tumonat xalq yig'ilibdi. Navkarlar zanjirband qattolni dor tagiga olib kelishibdi. Shunda podshoh so'rabdi. Ey qattol, tavbaga tiling keldimi? O'z xatolaringni angladingmi? Hukmimdan rozimisan? U dunyoda menga da'vo qilmaysanmi?
qattol kallasini ham qilib debdi. Shohim, men xatoimni angladim. O'lim jazosiga loyiqman. Hukmingizdan ham roziman. Halol haromning farqini kech bo'lsa-da angladim. Podshoh debdi. Bo'lmasa, o'liming oldidan tilaging nadir? Qattol aytibdi. Shohim, men otamni eslay olmayman. Yetimlikda o'sdim. O'limim oldidan oxirgi tilagim onamni ko'rsam. Ko'ksiga boshimni qo'yib, to'yib yig'lasam. Shoh amri bilan Qattolning onasini olib kelishibdi. Qattol ona ko'ksiga bosh qo'yib, shaxt bilan uning sinasini tishlab uzib olibdi. Ona "Oh!" deb behush yiqilibdi. Bunday bo'lishini kutmagan xalq "Oh, oqpadar!" deb yuborishibdi. Podshoh darg'azab bo'libdi. "Ey qattol, bu ne hol? Shunchalik battol oqpadarmisan?" debdi. Shunda qattol debdi. Shohim, asli siz meni osib o'ldirishni xohlamaysiz. Chunki siz yurt otasi va rahimlisiz. Meni ostirib o'ldirishdan maqsadingiz elga ibrat qilish. O'g'rilik rivojlanmasligini istaysiz. Men ham ona sinasini tishlab, uzib olib, elga ibrat bo'lsin dedim. Mendan keyin hech bir onaning farzandi dorga osilmasin deb qildim. Chunki men 7 yoshligimda qo'shnimizning uyidan 4 dona tuxum o'g'irlab chiqqanman. Shunda onam menga shu tuxumlarni pishirib bergan. Keyin vaqtlar o'tib, o'g'riligim tuxumdan tovuqqa, tovuqdan molga aylandi. Onam vaqtida menga halol va haromning farqini anglashni o'rgatganida edi. Men el oldida bunday xor bo'lmasdim. Podshoh ham bu holni ko'rib turgan xalq ham juda ta'sirlanib ketishibdi. Podshoh baland ovozda amr etibdi. Eshting, ey xaloyiq. Mening amrim shunday. Men bu o'g'rining gunohidan o'tdim. Sizlar ham rozi bo'ling. Ammo sharti shuki, qattol ushbu xalq uchun qurilayotgan madrasa qurilishida halol ishlab o'zini ko'rsatsin. Va nima bo'lsa ham onasini xor qilib qo'ymasin. Xalq podsho amridan rozi bo'libdi. Qattol ismi Abdurahmonga aylanibdi. Vaqtlar kelib Abdurahmon mashhur usta bo'ldi. Shotsiz gumbazlar ustida yura olgan usta shu kishi ekanlar.
Kolay! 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 Kol